Hop. Biz de kayıt kırdık. O zaman YouTube'dan hem teşhir olup ben mi? Kompüterde üstün keti yapmıyor. O host teşhir olay. Kim devam ettiremiz. Yegel üstün keti mi yaptı? Hazır. Ha, bol keti yaptık ya. Şimdi kurduk. Kompüterde kimdir yazıp bir şekilde. Host teşhir olmam mı? Hop, ya küçük kim ağzım yaptı. Hop, devam ettiremez. Yüzde teşhir kurum. Hama nasıl teşhir çıkı yapma. Hop. Yaxşı işlə yaptı. Bir. Hop. Bir dakika. Küçüğünü bazamızdan devam ettiramız. Bu kişinin ağzını iştirme yaptı. Geriyle kişinin bazamız denen numarasını bazı devam ettiremiz. Hop. Demek taş adik gitti. Ba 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 ba. Hop. Koş bana taş aldı. Ay. Zor. Koş bana taş aldı. Demek stream yaxşı keti yaptı. Boyu xolot üçün, avaz üçün özü soruyum ben. Ana endi qulay bo'ldi. Xo'p. Men o'zim nimada ko'rib o'tiribman. O'zimni videoyman. Telefonda. Xo'ya. Oxirigacha urdim-a? Super, yaxshi. Oson kechdi bu yog'i. Agar u bizdan oldin yuzda urib qo'ymagan bo'lsa, zo'r. Oson kechdi bu yog'i. Agar u bizdan oldin yuzda urib qo'ymagan bo'lsa. Xo'sh. Yetdik. Buni ishlatishimiz kerak. Atrofni yaxshilab tozalab olaylik. Lif. Yaxshi. Endi kimdir kirishini kutmasa bo'lmaydi-da. Yani kirish kerak-da. Hozir bir o'zim o'tiribman. Ha, mayli, 140 ta odam, lekin hech kim ko'rmaydi-ya. Biroq on. Bo'pti, tayyor. Mana full territory toppa toza bo'ldi.
Büyük o propul geri. Katma. Ratchanur, Ratchanur, ur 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 Ratchanur, gol gol. O, ikinci komentarda kimdandır kepti, hoz ko'ramiz. Xudoga shukr kepti. Chiqib ketdi, ikki turibdi-da. E, assalomu alaykum brat. Sizga ham assalomu alaykum. Qalaysiz aka, charchamadingizmi? Xo'sh. Yo, yo, uzr aka, klanim bor, xafa bo'lmang. Men bor uzr aka, klanim bor. Çıktı yine kodda attı internet. Oo, üçte adam bir şey kırptı. Ayo, üçte adam hani gel, yaz gel. O siz kalesiz, Behruz, Behruz Ake, Behruz Najmeddinov. Hoş geldiniz streamimge. Rahmet. Hop, basamız, basamız da halası. Ama anceden beri video okumayam, sabah beğendim. Yani kim bilandırım, gaplaştırışım gerekiyor, siz buna gaplaşın da. Az bu adam yok. Anceden beri stream kılışıkmayken, video koymakken sebebi okuşlar bana band bu kaldım. Çünkü videolu koymadım. Ozim yaxshi eshitilyaptimi? Keyingisini bajaramiz. Biroq buni kutish kerak endi. Qotdi. HD'ga qo'yib olganmisiz? Mening internetim yaxshi ko'rsatyapti, men o'zim kompyuterda o'tiribman. Ani videoda questlarni bajarganingizda sizni o'xshadimi? Hozir men sizga ko'rsataman. Questlar bor edi. Mana mana unaqa questlar bor. Buni oldim 4 oy, 5 oy oldim qo'ygandim. Shularni qilganingizda o'xshaganmidi sizda ham? Hali buni ham bajarmadim, lekin pullarni olish kerak. Mana vaqt topamiz. Yaxshi, o'xshagan bo'lsa yaxshi. Hozir men questni bajara olaveraman, xo'pmi? Islom gapirmay tur, stream qilyapman to'g'ridan-to'g'ri. Odamni ko'ryapti. Ukajon, ukam. Hop. Osh. Taxmin qiling-chi, nechiga urar ekanman? Urar ekanman. Taxminim bo'lsa ham ayting. Bittasi, mana bittasi, yana bittasi. Hozir kompyuterni obuna chat bo'limida. Aha. Xudo xolasa 100, albatta 100 ko'ramiz, xudo xolasa. Barbarianlar har qurt, yana barbarlar. Ochatni yopib qo'yaylik. O, biz üçüncü adamı görüyoruz. Az uğra. Çık çık çık. Hazır. 100 bo'lmadi. Lekin xudo xolisi bizga yutdi, muhimi shu. Qoyil, 4 ta odam bizni ko'ryapti. Xush kelibsizlar, kelganlar.
Bittadan like bosinglar agar qiyin bo'lmasa, chunki stream qo'yibman. Like kerak, boshqalar ham ko'rsin endi. Urdim. Yaxshi, bo'ladi. Xo'p. Bo'ldi, yana quiz bor ekan. Bajaramiz endi, 3 ta bor. Nega boshqalar yozmaydimi chatda? Yozinglar mani zeriktirmanglar. Man sizlarni zeriktirmayapman mani o'ynang deb. Ha, yutaman. Xudo xohlasa yana yutaman. Paq! Strategiyaga nima deysizlar? Strategiya. Behruz, strategiyaga nima deysiz? Urayotganimga. Ya'ni taktikaga. O'zi odatda faqat var. Devor buzadigan wall breaker deyiladi ingliz tilida. Keyingisi pushkalarda cannon. Chu ketdi, bol ketdi. Boom! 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 Ha bo'ldi. Xo'p, bizga hozir 4 ta odam ko'ryapti, to'g'rimi? Tepada yozib qo'yibdi 4 ta odam. Negadir YouTube'da unaqa emas. Xo'p, mayli davom ettiramiz. Behruz klanis anaqa necha? Klanis necha? Ha, Max mariki. Mana Max. Valkiram bilan pushkan Max. Mana. Endi hozir 13, 14, 15, 16, 16. Ana katta baza man bor, hozir ko'rsataman sizga. Unda ham pushka Max bo'lgan. Hozirgina sabr qilib turing, a shu quest bajarib qo'yadi. Oh, nimaga bunaqa qilib qo'yadi ya? Yana bitta odam marra tushasidan unaqa kubigim ko'payadi deb o'ylab. Bazasini ana ratchasini bor shu yo'qoqqa ochiq qilib yutdim. Hoppa! Zo'r ish bo'ldi. Hop. Bo'ldi, yutqizdim shekil. Endi unchalik ko'p bo'ldi yo'q, lekin KVda rosa faol bizga. Mana kecha ham bo'ldi. Xohlasiz, yo klaningiz bor, endi qanaqa taklif qilamiz? Klanni tashlab ketib bo'lmaydi. Okay, mani bazamni ko'ring, klanimni qidiring, salom. Klan ismi Akimni, ismi esa Bigman. Bigman klan, siz menga aniq yozib tashlang-da. Klaningizni, siz profilingizni aniqasini tashlang, ma'lumotda turadi profil. Tepada ko'ryapsiz mana, Asadbek deganda pastida turibdi. Slash 98 AYGVGJ shunaqa manzilingizni menga yozib tashlang. Men hozir ba'zingizni ko'rib beraman, keyin streamni qo'yib ko'ramiz. Ungacha men ba'zi urib turaman, siz tashlang. To'xta. Boom, let's go. Ya. Hop. Çek. Endi bitta odam ko'ryapti. Yaxshi. Bitta like chiqsa, bitta odam to'ldi degan bu. 53 chiqish ko'r, yaxshi. U ham 50 yuribdi. Voy, ishqil va ratsham urmagan bo'lsin-da. Ajaj, yo'q, urma, iltimos urib tashlar yo'qlar. Ey, 70 ta 2 ta yildiz.
Dahşat. Endi hazil. Yana boshqa turishimga to'g'ri keladi. Botlarni parkovka qilamiz. Parkovka. Parkovka degani pastda yana tozalab qo'yish kerak degan ma'noda. Endi gapiryapman. Parkovka o'zi ma'nosi boshqa narsa. Bo'ldi. Kristallarni dodasi bo'ldi. 273-ta. Kristal. Hop. Boshqa bazalarni ham urishga harakat qilamiz. Hop, buni limit katta ekan. Limit deb-a. Kam ekan, to'g'ri. Rezusi. Bu ham kam. Otsenchi. Bu internet negadir qochishni boshlayapti. Hop, qotma. Tim necha marta yalinasanga, bola paqir. Mana o'x, rezusi kattasi. Xudo chik. Ur. Yaxshi. Ichkariga kir. Yaxshi. Maladets. Hoppa. Hop. Hop, yaxshi. Muzikli yutyapti. Yana keldim aka, xush kelibsiz. Xo'p. Hech boryapti-da ani stream. Iya. Abdulayla qo'yaramiz. Men kompyuterdan ko'ryapman-da. Beshta. Doksan ikki, ikkita yulduz. Mehruz chiqib ketdi, manimcha internet o'chib qoldi. Endi hazil. Rezulan hammasini oldi, endi milliarder, yo, trilliarderimiz. Uch tanga ham pul, lekin qog'ozli pul bor, tangali pul bor, xullas. Ohokazo. Qo'shimcha rezus berdi, endi boymiz. Narigi baza esa loy, kambag'alchilik, narigi bazada ochchilik. To'qchilik yo'q bechara. Shu yerdan siz internetingiz yo'q. Negadir qotib qoldi-ya. 2 dollar ekan. Hali rog'olaman golpas. Beshta odam ko'rdim-ni bu yerda. Biza. Tekshiraylik o'zi kimlar ko'ryapti biza. Yo'ndaman, xo'p. Shu yerdaligingizni bildim. Xo'p, ba'zan Behruz aka ba'zan olib o'tadimi? Ana shifrovoy kodni olib keldingizmi? Ha, ismi pastda turibdi-ku. Hozir negadir qotdi. Ana, olib keldingizmi? Bizi tomonda hozir salyut otishyapti. Bilmadim, hali yangi yilga ancha bor. Ular yangi yilda hozir keldi deb o'ylashyapti shu yerda. Hop. Quick train. Tashladingiz. Negadir menga bu shifrovoy kod tashlagandek ko'rinmayapti. Tashlamagansiz, yaxshilab qarang, tashlamagansiz. Yo'q, shifra va kodis. Xo'p. Yaxshi, kapitalni kuchaytiramiz. Klanda ham uxlab yotibdi. Kech bo'lgandan keyin uxlaydi. Tashamadingiz. Siz hozir slashni o'zini yozib qo'ydingiz. Qarang, slashsiz yozing. Bo'ldi, shu tashlayapsiz, yaxshi. Bo'larkanmi? Hozir sizni sraz bazangizni ko'ramiz. Harflab tashlash shart emas, bitta yozib tashlasangiz bo'ladi-ku. Bazangizmi ishqilib? Hozir bazangizni terib tashlayman. Yozib tashlayman hozir.
8 hop rr to'xta 8 rr bunaqasi yo'q ekan rr uvji u uvji u s bo'ldimi shumi boshqa yo'qmi aha tutta xato qildimi xatodir 8 rr uvji uvji us 2 aha big man sizga invite tashlab qo'ydim klaningizni ko'ramiz hop aktiv bo'lsanglar kvga liga qo'shaman manda hech kim aktiv emas o'zi odatda faqat ligada kvni urishadi boshqa payt esa yo'qolib ketishadi bizgalar shunaqaroq yana bittasi menga nima deydi aka men urolmayman bu hafta har hafta shunaqa bo'ladi bu hafta bir oyda boshi urolmayman urolmayman deyishadi lekin manga anavi medalni bering deb yalinishadi klaniz salom nimaga salom boshqa bir nom qurib qolibdimi endi baribir sizga yoqsa kerakda to'g'rimi yaxshi klanizdagi odamlar faolmi hop siz ba'zi esa o'zini ko'raylik hammasini tekshirib chiqirish chiqishga vaqt yo'q zo'ri lekin aslida loy bo'lib yotibdi ba'zan nega devorlaringiz kuchaymagan devorlaringiz nima bo'lib yotibdi qara 13-14 bo'lishi kerak edi ba'zan mana masalan man hozir shoshib ko'targanim yo'q hozir ko'rsataman sizga ba'zan maslahatim hech qachon ba'zingizni сразу ko'tarib yubormang behruzbek ko'tarmang aslo tez tez kuchayaman deb aksincha ba'zi dabdalasi chiqib loy bo'lib qolasiz inkriz bo'lasiz krizis bo'lasiz man hozir tushuntirib beraman ba'zan agar siz tinmay ko'tarasiz siz kuchsizlanib boraverasiz kvda ham yutqazaverasiz nimada ham o'yinda ham yutqizaverasiz strategiyaga qarab o'ynash kerak mani ustalar toki manularni hammasi bajarilmagunicha devorlarni maytni bitirmagunicha ham bitirmagunicha mana ratshiga qo'lingizni tekkizmang umuman mana qarang mana hammasini kuchaytirib kelgan bilasizmi har biriga qancha vaqt ketgan 7 kun 10 kun 5 kunlab vaqt ketgan man hali kutib o'tiribman mana lekin hozir ko'tarmayapman chunki hozir kerak emas agar hozir ko'tarsam ba'zilar bittada dabdalasi chiqib nima deydi xullas man attaka qilmoqchi bo'lsam mana faraz qiling mana ba'za 10 full bo'lib turibdi lekin man mana uni 14 oxirgi anaqaga ko'tardim oxirgi nimaga ko'tardim qarang yaxshilab eshiting oxirgi narsaga ko'tardim mana uni 14 qildim lekin mana loy ba'zilar kuchsiz bo'lib yotibdi endi man borib shunday attaka qilmoqchi bo'lsam manga to'g'ridan to'g'ri 10 tx bo'lib turib man aytdi 14 tx bo'lgan ba'zilarni kuchlilari chiqib keladi bu odatda kuchayishingizga to'sqinlik ko'proq qiladi tushunyapsizmi maslahatim ba'zingizni hali oxirigacha ko'tarmasdan umuman ratshasiga tegmang yani tonhellga tegmang hop klanga kirmoqchimisiz klanga kirsam mayli albatta mumkin mana klanni masalan yozib qo'yishingiz mumkin mana super klan uz deb yozilib qo'yilgan topib kirishingiz mumkin bu bitta behruzga emas umuman strimni mana shu videoni ko'rganlar kiring behruz invit tashlab qo'ydim kirishingiz mumkin hozir xo'sh invit tashlagandim qani ko'raylikchi yo'q tashlamabman kirdi behruz hop xush kelibsiz behruz salom yozib o'tirmayman telegramdasiz hop telegramda youtubedasiz kuzatyapsizmi hozir yo chiqib ketibdilar
Hop, nima qoldi bizda? Salomatga keldim. Klan o'zi qolasmi? Hatto qoladi bu odam jinni. O'zini klani bor-ku. Devorlarni kuchaytirish kerak. Ha. O, yo'g'e klanishchi. Klanishchi. Nima bu odam ma'nolarimi? Klanishchi. Xobatda nima qila? Biz mana bajarishimiz kerak-da. Chuk. Bu tanam breakda wall breaklar war breakerlarni qilib qo'yishimiz kerak. Tilim kelishmay qoyapti. War breaker, короче. Uramiz. Devorni buz, qayerga ketyapsan? Voy baqirardi. Devorni buz, anko. Tak, bo'ldi. Yaxshi, yaxshi. Bexuruz hozir klanimga kirib, klanni klishda o'tirib, streamdan chiqib ketdi. Mani endisi hozir hech kim ko'rmayapti. Va endi qanaqa qilaman bu ishda? Boshqa nima qilib? Qaraylik, kanalimda 140 ta odam bor. Bitta ham tomosha qilishga odam yo'q. O'chib qolayapti chota. Tomosha qilishga bir odam yo'q. Kim? Yes stream qilyapman men o'zi. Ha, maylida. Bitta yulduz. Xo'p. İkita qoldi, o'shani bajaraman. Oho, kanalimga 141 ta bo'pti. Yaxshi. An bu akamniki. Ha, bo'l tushunib. Hop. Yo, uni tekshirish xohishat emas. Yarim soat bo'lib qoldi. Soniyachi bo'ldi. Hali xuton o'qimaganman. Bura qol, yarim soatgacha ulgurishimiz kerak. Yarim soat vaqtimiz bor. 15 minut. Pul ko'p, pul ko'p. Ana yo deydi. Lekin bizda pul ko'p. Sig'mayapti uyimga. Pullarni dodasi faqat menda bo'ladi. Nega? Chunki men klash jinnisiman. Klashda pulim tiqilib yotibdi. Bir kuni bir buvisi o'tayotgan ekan. Bir kuni xullas buva ketayotgan ekanda narigi dunyoga farzandlarini chaqirib aytibdi, bolalarim men sizlarga ikkita hovli, ikkita uy, ikkita mol, qo'ylar, nima deydi yana, mol, qo'y, uy, joy, mashina tashib ketyapman desa, bolalar ana buvisini bu gapni eshitib xursand bo'lib turib, qani qatta desa, buvisi qo'lida telefonni ko'rsatib, mana moy ferma o'yinimda deydi. O'shandan keyin bolalarni ahvoli uhdi. Bolalar o'lib qopti buvidan oldin. Buvisidan oldin bolalar o'lib qopti. Halbuki bechara buva hali aniqdan qilmaganda bitta akkauntni saqlab, bitta akkauntda bitta ferma qilib qo'ygan. O'shani ham qo'rqib qo'yishdi, uni ham o'ylamagan. Eh, bechara. Hop. Yani ki yerle like basar ile hoş kodumla korsun tutmaz. Bir özüm oturma özüm gözüm yapırıp.
bazalarını urama sekin sekin. Anaqa adolatsizlik bu. Oltita odam ko'rdi, chiqib ketdi. Qolgan kirmayapti. O'zlaringga mas bo'ldi yutdi yana bitta oxiri. Xudo xolisa oxiri mana. Yetib keldi. Yangi kirgan like bossin. Bo'lmasa kanaldan chiqib ketsin boshqa narsa ko'rsani Facebook tuzatinglar. Manimas like bosmasanglar lekin rostdan xafa bo'laman. Vijdonan xafa bo'laman. Dilim og'rtgan bo'lasizlar. Mani kontentimni ko'rib turib, mani kontentimni ko'rib turib like bosmasdan o'tirganlar. Bari o'tirsizlar, qo'linglar sinmasin iloyim. Qo'linglar barmoqlaringiz bilan birovni mana ikkinchi oynada telefoningizdagi nimani barmoqni bosib yuboringlar, deb o'z. Yalinishimsizlar, yalinishim kerak sizlar. Anoni bos, manoni bos, iltimos. Men senga 1000 dollar berib olaman. 2000 dollar bersam desam shunga ishonib bosarmidinglar? Ya, baribir bosmasinglar. Chunki ishonmasinglar. Real, lekin rostiga ham shotinglarga shunday nima qilib pul tushsa, lekin yo'q. Mingta like bosishga harakat qilardim, lekin akkauntim bittada deb bahona qilib bitta like uchun 1000 dollar olib qochib ketganlar, qochib ketadigan shaxsga aylangan bo'lardinglar. Nimalar deb tashadim, o'zi tushundinglarmi? Soat mana soat 12 ve 11 bo'ldi. Yani men hozir har narsani gapirdim. Tushunganim yo'q. Xulos mana ko'rib gapirib. Keldingiz. Kelganingiz bilan tabriklayman. Behruz kechga qoldingiz, tabriklayman. Yana bir bor. Yoqtaman, qarachi, sizga. Nima bilmadim bugun onamlarni telefonlarini bir marta so'rashga oldim. Endi birinchi marta stream qilyapman endi. Aniq ayta olmayman, nasib qilsa inshaalloh ertaga ham qilaman. Xo'p. Men ham o'ynashni davom etardim, lekin hozir Xustonga kirishim kerak. Ma'zur tutasiz. Yarim soat menimcha yetar o'yinga bugunga. Ertaga darslarim bor. Behruz yana chiqib ketdi. Xo'p. Nega kam pul beryapti? Nega? Nega? Boya katta pul bergandan keyin kichik pulni kam pul berishni xohlamay qo'ydi. Qayerlisiz? Shu yerdaman, shu yerdasiz. Toshkentni o'zidan viloyatidan to'g'ri. Bo'lsa endi informatsiya so'ramang, ismimni ham so'ramang, bilib bo'ldingiz. Ardema menga hatto ko'rsatdi-ku. Siz qaysi videoni ko'ryapsiz? Oxirgi videoni oxiriga qo'ying. Keyin siz bilan yaxshi aloqa qila olamiz. O'tkizib yubordim, men hozir 300 ahmoq o'xsha. O 500 ni berdi. Yomma, dunyodagi eng omadli odamman-da. Facebookdagi dunyodagi eng omadli insonlarning ikkinchisi bo'lib tursa, ani birinchi bo'lib meni nazarda tutishganda. Ishonaveringlar, men har doim birinchiman inshaalloh. Urib bizib hamma yordan dalasini chiqarib tashlaydi. Oxirda turibdi ekan, juda soz. Behruz, nega kam gapsiz bugun? Yaxshi, yaxshi, molodets. Urdim oxira yutdim. Bizi 30 odam kuzatib chiqib ketdi, lekin Behruz, xudoga shukr. Alloh rozi bo'lsin sizdan, hali ham streamimda o'tiribsiz.
Katta rahmat. Yıldız. Behruz, ben siz alf maktab yuttiz ha yıldız deb o'ylabman, rahmat. Ben yıldız deb aytdiz deb o'ylabman. Ha, bola. Ha, bildim, yuttim. Bir narsani ayt qo'y. Bu o'yinda baza kuchaytirayotgan vaqtingizda siz uchun muhimi faqat pul, kubik emas. Qachon kubik muhim bo'ladi? Qachonki nima bo'lganda. Ba'zan mana unga o'xshab ful bo'lganda. Hozir ko'rsataman. Assassin. Hop, mana bunda ful bo'lganda. Ve otsenchi. Ko'rdingizmi? Mana bunda ful bo'lganida. Shunaqa. Tushundingiz, bu darajaga hali yetib borishimiz uchun yana yarim oy bor, yilcha bor. Uncha har kuni o'ynash kerak-da, har kuni resurs ustani tindirmaslik kerak. Ustani tindirmasak, bo'lsa xudo xolisa tinmay kuchayaveradi. Xudo xolisa ertaga yana stream qilaman. E'tiboringiz uchun rahmat, ayniqsa sizga. Behruz, katta rahmat. Keyingi nimada ko'rishguncha, streamda inshaalloh ko'rishguncha yozib. Albatta harakat qilish kerak. Yaxshi dam oling Behruz. Ko'rishguncha. Hamma yaxshi dam olsin. Xayrmas, ko'rishguncha. Xayrmas, ko'rishguncha. Hoziroq. Qani? Siz ham yaxshi dam oling. Allohga omonatsiz. Tushingizda payg'ambarimizni ko'ring. Ko'rishguncha. Ko'rishguncha deb yozish qiyinmi? Ha, bo'ldi mana. Ko'rishguncha. Ko'rishguncha. Yaxshi dam oling. Kanalga obuna bo'lib qolib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Bo'pti, ko'rishguncha. Film Clash of Clans show kanalda o'zbek tiliga o'girildi. Ko'rishguncha, bo'pti, men uxlarim. Men uxlamadim, men namoz o'qishim kerak. Tahajjud.